Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda otdan tushsa ham egardan tushmas. Masud Tolibonga qarshi oxirigacha kurashmoqchi. Turkmanistonda aholi Rossiyadan kelgan yangi lokomotivlarni mana shunday marosim va ibodatlar bilan kutib oldi. Farrux Raimov Ahad Qayumni terbiyalikda aybladi. Shavkat Mirziyoyev zakovat o'yinlari uchun yiliga 50 milliard so'm ajratishni taklif qildi. Saakashvilining ahvoli yomonlashmoqda. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Bugungi kunimizda dinimizga katta xizmat qilib kelayotgan ustoz Abror Muxtor Ali domlaning farzandi vafot etganligi munosabati bilan chuqur ta'ziya bildiramiz. Alloh taolo marhumni o'z rahmatiga olsin. Oila a'zolariga xususan ustoz Abror Muxtor Aliga go'zal sabr bersin. Otdan tushsa ham egardan tushmas. Masud Tolibonga qarshi oxirigacha kurashmoqchi. Afg'onistondagi Panjsher qarshilik kuchlari rahbari Ahmad Masud to' g'alaba qozonmagunga qadar Tolibon harakatiga qarshi kurashni davom ettirishni ma'lum qildi. Bu haqda uning bayonotiga asoslanib Sputnik xabar bermoqda. Qarshilik kuchlari bayonotda Toliblarning majburiy ko'chirish, kamsitish, xurofot siyosati tinch aholi va sobiq amaldorlarni o'ldirishga qarshi ekanligini ma'lum qilgan. Hammamiz shu yo'lda oxirigacha boramiz. Ular bizning erkinlik izlayotgan ovozlarimizni o'chirishga harakat qilmoqda. Shuningdek, Ahmad Masud Tolibon hukumatini tan olishdan bosh tortgan davlatlarga minnatdorlik bildirib, xalqaro tashkilotlarni vaziyatga aralashishga chaqirgan. Qayd etilishicha, Panjsher qarshilik kuchlarining maqsadi Afg'onistonda inklyuziv hukumat tuzish. Bayonotda Afg'onistonning sobiq prezidenti Ashraf G'ani haqida ham so'z borgan. U milliy xiyonatga yo'l qo'yganlikda hamda oldindan til biriktirilgan holda hukumatni Tolibon qo'liga topshirishda ayblangan. Qirg'iziston prezidenti o'z vakolatlarini kengaytiruvchi qonunga imzo chekdi. Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov Qirg'iziston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi to'g'risidagi qonunni imzoladi. Ushbu hujjat davlat rahbarining vakolatlari sezilarli darajada kengaytirilgan. Qirg'iziston prezidenti matbuot xizmati xabariga ko'ra, hujjatga ko'ra endi Japarov o'z tashabbusi bilan bosh vazir va vazirlar mahkamasi a'zolarini ishdan bo'shatish huquqiga ega bo'lmoqda. Bundan tashqari qonunda hukumat a'zolarining lavozimidan ozod etilishi mumkin bo'lgan asoslar ko'rsatilgan. Vazirlar mahkamasi a'zolari uchun ham ba'zi cheklovlar mavjud. Masalan, ular saylovoldi tashviqotlari paytida tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullana olmaydi va ma'muriy resurslardan foydalana olmaydi. May oyida Japarov Qirg'iziston Respublikasining yangi konstitutsiyasiga imzo chekkanda, u ham davlat rahbarining vakolatlarini kengaytirishni nazarda tutadi. Hujjatga muvofiq, hukumat ustidan nazorat prezident ma'muriyati rahbariga topshirildi. Shavkat Mirziyoyev zakovat o'yinlari uchun yiliga 50 milliard so'm ajratishni taklif qildi. Zakovat o'yinlarini yoshlarimiz o'rtasida ommaviy ma'rifiy harakatga aylantiramiz. Harakatni moliyaviy qo'llab-quvvatlash uchun har yili 50 milliard so'm mablag' ajratsak, sizlarga ma'qulmi? Klub faoliyati barcha hududlarda, eng chekka tumanlarda ham yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, g'oliblar uchun zakovat stipendiyasi joriy etamiz. Men surishtirdim, shu paytgacha sizlarning o'z binolaringiz ham yo'q ekan. Shuning uchun Toshkentda zakovatchi uchun alohida bino barpo etsak nima deysizlar, dedi Shavkat Mirziyoyev. Eslatib o'tamiz, bu yilgi chempionlik Xorazm jamoasiga nasib etdi. Farrux Raimov Ahad Qayumni terbiyalikda aybladi. O'zining qora piarlari bilan mashhur bo'lgan prodyuser Ahad Qayum va qo'shiqchi Farrux Raimov ijtimoiy tarmoqlar orqali ochiqchasiga janjal qilishni davom ettirmoqdalar. Hammasi Raimov prodyuserning piar ishlari haqida e'lon qilgan video murojaatdan keyin boshlandi. Shundan so'ng Ahad Qayum o'zining video murojaatlarida Farrux Raimov xotinining puliga kun kechirayotganligini shama qildi va xonanda bilan ushbu mojaroni tinch yo'l bilan hal qilishga harakat qilganligini aytdi. Ammo o'zining urinishlari samarasiz bo'lgan. Bu safargi video murojaatim xotini hisobidan yashaydiganlarga, ya'ni alfonslarga bag'ishlangan. Mashhur san'atkorlarga uylanib, ularning bo'yniga o'tirib olganlar, menga sakramanglar, dedi Ahad Qayum. Prodyuserning haqoratlarini eshitib, Farrux Raimov ham jim turmadi va Ahad Qayumga video murojaat yozdi. Videoda xonanda prodyuserdan oilaviy mojaroga aralashmaslikni talab qilgan. U shuningdek, Qayumni o'z loyihalaridagi rollarni pulga sotishda aybladi. Ahad terpila aytar bil ey do'stlar, ikkita lattasi bo'ladi erkak kishini. Bittasi sochini bo'yab yurar ekan, ikkinchisi pul so'rab odamlarni kinoda o'ynatadi. Ahad kecha videoni ko'rdim. Menga qara, sen erkak bo'l. Birinchidan, sen erkak degan so'zni tilingga olma. Ikkinchidan, o'zingga ayollarni oraga aralashtirib, lattalik qilma. Men seni oilang bilan umuman ishim yo'q. Oilang o'zingni alohida mavzuing. Meni shaxsan o'zimdan so'ra. Sen Range Rover ololmaysan degan maqsadda gapirdim. Bu gap senga alam qilib
Alfons debsan. Birinchidan sen o'zing kimsan, ikkinchidan o'zing yalinib otang reis klipida chiqqansan. O'shanda ham senga loh rolini bergandim. Sen hozir ham o'sha rolda yuraver dedi xonanda. Shuningdek, u Ahad Qayum kinolariga aktyorlarni pul olib taklif qilishni aytdi. Farux Raimov prodyuserni 50 ming so'mga ham kinolarga taklif qilinmasligini ta'kidladi. Men seni bilaman, 4 ta kino olib 8 ta odamni 500-600 dollar pulini olib o'ynatasan. Men senga qanday qilib 1 million ta podpischik yig'ilganiga hayron qolaman. Sen gaping bo'lsa o'zimdan kelib so'ra. Men ko'chada jinnilik qilib yuraverma degan maqsadda aytgandim. Seni 50 ming so'mga ham hech kim rolga olib chiqmaydi. Sen aktyor bo'lmasang, she'rni o'zing yozmasang, hamma she'rlaring o'g'irlangan bo'lsa, savdoyilarning she'rlarini o'g'irlab hammaga sotgansan. Ozodbek Nazarbekov ozgina maqtaganiga o'zingga Ahad Qayum bo'lib olgansan. Men sen bilan nimani piar qilaman? Senday ahmoq bilan men piar qilamanmi? Menga piar kerak emas. Men seni 15-20 yildan beri bilganim uchun yaqin olib aytgandim. Erkak bo'laylik degan gapni ishlatish senga emas. Sen men uchun nolsan dedi Farux Raimov. Turkmanistonda aholi Rossiyadan kelgan yangi lokomotivlarni mana shunday marosim va ibodatlar bilan kutib oldi. Xabarlarga ko'ra, mahalliy aholi vagonlarda namoz o'qishgan. Vagonlarning ustiga un sepishgan, shuningdek, isiriq tutatib, platforma bo'ylab aylanishgan. Saakashvilining ahvoli yomonlashmoqda. Gruziyaning sobiq prezidenti Mikhail Saakashvilining ahvoli yomonlashmoqda dedi uning advokati. Gruziya adliya vazirligi vakillari bergan ma'lumotlarga ko'ra, Mikhail Saakashvili belgilangan dori-darmonlarni qabul qilmoqda deya xabar berdi TASS. Agentlik hibsga olingan Saakashvilining sog'lig'i haqida quyidagi ma'lumotlarni berdi. Qon bosimi 120 ga 90, puls 90, glyukoza 101. Avvalroq Gruziya sobiq prezidentining shaxsiy shifokori bemorning sog'lig'i yomonlashgan ekanligini va uni kasalxonaga yotqizish kerakligini aytgandi. Siyosatchining o'zi qamoqxonadan bergan navbatdagi xabarida o'z tarafdorlarini faol harakatga, xususan 14-oktyabrdagi aksiyaga qatnashishga chorladi. Gruziyaning sobiq prezidenti oxirgi paytda Ukrainada yashayotgandi. U 1-oktyabr kuni Tbilisida hibsga olindi va Rustavi shahridagi qamoqxonaga joylashtirildi. Saakashvili 2004-yilning yanvaridan 2013-yilning noyabrigacha Gruziyani boshqargan va muddati tugashiga bir necha kun qolganida mamlakatni tark etgan. Shundan so'ng unga qarshi 4 ta jinoiy ish ochildi. Ularning ikkitasiga hukm chiqarildi. Sud Saakashvilini Gruziya Birlashgan banki xodimi Sandroni o'ldirgani uchun sirtdan 3 yilga, deputat Valeriy Gelashvilini kaltaklaganiga 6 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. Bundan tashqari Saakashvili 2007 yil 7 noyabrda muxolifat mitingini tarqatib yuborish, Imedi telekanalining davlat budjetidan mablag'larni o'zlashtirish ishlari bilan shug'ullanganlikda ayblanmoqda. Bu ishlar sud tomonidan ko'rib chiqilmoqda. Shuningdek, hukumat davlat chegarasini noqonuniy kesib o'tish bo'yicha ham ish ochgan.